Ko'rishidan misol mana o'zingiz ham baho bering. Xitoy deb o'ylaysiz, lekin O'zbekiston ishlab chiqarilgan bu yer. Ko'rinishi вообще богат ishlangan ekan lekin. Xitoy deb o'ylaydi, lekin O'zbekiston. O'zingiz kommentarda izoh bering, haqiqatdan realni bomba qilib ishlab. Mana bu yerlar tillaga o'xshaydi, uni qarang. Qancha bo'ldi? Yig'ki. Mana sovuqmasda, ne obishni ekan-da. Mana ona bolalar 500 ming so'm, o'zi 700 ming, 800 ming so'm sotilgan. O, bu yog'i Kamoldin aka nima deb o'ylaysiz? Nech puldan deb o'ylaysiz o'zingiz endi mana shu mebel abzorga yursiz, boshqa do'konlarda, nimalarda nech pul deb o'ylaysiz mana shu krovatlarni aka? Komplekt eng arzon komplekt so'raganlarga 4 million 800 ming so'm. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Qanday ekan narxlar? Siz YouTube kanalingizdan keluvdik. Ha, meni ko'rib keldingiz. Ey, gafil. Rostmikan narxlar? O'shanda, ha? Xo'p, arzon. Barakasini bersin. Turistik ustunlar har doimgi 100 dollar. Mana bular boy aytayotganimizda 3.5 million, 4 million sotilgan, 3 million, 100 ming 3 million 100 ming so'm skidkada bular. Oyog'i baquvvat qilingan. Kachistolariga endi xudo xolasa obunachilar o'z kelib ko'rib o'zi guvohi bo'ladi. 120 dollar sotamiz. Har hali ham obunachilar uchun 90 dollardan qilib beramiz. 40 dollardan skidkalari bor. Bizi bu ham 9.5 million so'm, 10 million so'm har hali ham shu kecha kuni sotamiz. Endi obunachilar uchun narxini yana ham skidkaga tushirishga harakat qilamiz qo'ldan kelguncha. Bunisini 6.5 million qilib beramiz. 6.5 million. 6.5 million. Gap yo'q do'stlar, mana 1.5 million Başta 2 milyongacha skidka bo'lyapti ekan. Bizda stol viber juda ham ko'p ekan, aka. Stol aka kamoldagi juda ham ko'p assortiment. Bu yerga sig'magan variantlarimiz ham bor. 650 ming so'mdan 2 million so'mdan sotilgan. Hali ham o'sha sizni Aminni Kamoldin uz kanaldan kelgan obunachilar uchun 1.5 million so'm skidkada miyaxkilarimiz. 1.5 million so'mdan mana 1.5 million so'mdan sandiqli yana qo'shimchasiga. Mana ichlari ham juda keng ishlangan. O'zi kichkina ko'rinadi, lekin ichi juda kengda buni. Gap yo'q. Aka, siz nima deysiz, haqqon ekan bu o'yin? Ha, haqqon ekan, rahmat. Ishondingizmi? Biz tanish emasmiz, ya qarindosh emasmiz, to'g'rimi? Gap yo'q. Rozi bo'ling. Yaxshi kunlarga ishlatdingiz. Yaxshi kunlarga ishlatdik. Gap yo'q aka, azamat aka, mana bunaqasini hali hech kim qilmagan, ochiqni aytadigan bo'lsam. Xudo xolasi, mana hammasi o'sha Kamoldin o'zining obunachilari hamda xalqimizga yaxshilik bo'lish uchun, shu rozi bo'lishlari uchun qilinyapti hammasi. Do'stlar, yana biz Abu Sahridamiz Toshkentda. Assalomu alaykum avvalambor barcha-barchaga. Har doimgidek Viberga to'la magazin Verona mebellaridan ko'rsatamiz. Berga kelsangiz, mebelsiz ketmaysiz do'stlar. Har doimgidek bizga Murdin akamiz ko'rsatadi. Assalomu alaykum va assalomu alaykum. Trendda yurgan Azamat akamiz. Faqat Viberga to'la emas, Viberga to'la skidkaga to'la. Aksiya skidkaga ham to'la, ya? Aksiya bo'ladi. Verona mebel. Aksiya, ya'ni bepul mebellar do'koni desa ham bo'ladi. Faqat tekinga beramizmi hozir? Tekinga beramiz. Ye, gap yo'q, mana. Do'stlar, bizda obunachilarga tekin mebel ham bor. Video davomida ko'ramiz. Obuna bo'ling. Xudo xolasa o'yin ishtiroki bilan har hafta yakshanba kuni tekin mebel beramiz. Har hafta yakshanba. Ana do'stlar, shartlarini yana tushuntirib o'tamiz video davomida. Tekin mebel olish qanday bo'ladi shartlari? Bo'ldi. Kim tushunasiz? O'zingizmi? Shogirdingiz-a? Bo'ldi, xolasa. Qani, ketdik. Narxlar tanishtiringchi bizga. Narxlar har doimgidek, xolasa. Har doimgidek shu. Hali kelgan klientdan norozi bo'lmagan, hamma kelgan klientdan xursand qilib chiqarishga harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelguncha. Juda ham yaxshi. Har doimgidek mana stol stullarimiz, bu yoqda grado, yana komod, hamma narsa bor. Har doimgidek o'zim olib boraman. Bu yoqda mana turistik stol stullarimiz har doimgidek 4 million, 4.5 million sotilgan. Skidkaga 3.5 million qo'yuvdik. 3 million 100 ming so'm dastavkasi bilan qilib beramiz. Yo'q, yana ham narxi yana skidkaga tushdi. 3 million 100 ming so'm skidkada. Mana do'stlar, Viber ko'p. Hamma Viber ranglari, hammasi assortimentlarimiz bor. Sandiqlarimiz bor, mana ona bolalar 500 ming so'm, o'zi 700 ming, 800 ming so'm sotilgan. Ona bola 500 ming so'm qilib beramiz. 500 ming so'm. 500 ming so'm. Mana yana yangi stol stullarimiz keldi Viberga mana. O'zi 500 ming so'm, 550 ming, 600 ming so'm sotilgan 370 ming so'mdan. Qoplama model qilingan, orqalari ham chiroyli, materiallar turistik ishlangan, sifati zo'r. Nechta desa qilib bera olamiz? Zapas 100 ta, 200 talab bor. Yog'och nima ekan? Yog'och chinor. Toza chinordan ishlangan, sasna terak emas. Chinordan qilingan. Viber ko'p, mana ko'rishimiz mumkin. Mana Viberga har xil rang assortimentlarimiz bor. Mana mana modellarimiz 900 ming so'm sotilgan, patroitski 700 ming so'mdan qilib beramiz. Mana ranglar, mana bunaqa har xil serial klientlar xohlagan rangidan assortiment qilib bera olamiz bulardan. Mana bo'lmasin do'stlar, gap yo'q. İçeriye kirip içeridekilerini tanıştıramız bana. Dostlar vapşi mebel. Bana amtresik stüllerimiz ama her daim gibi 110 dolar, 120 dolar hem haliyem başa dokunlarda sat yaptı. Haliyem 100 dolardan kıberamız bu lan. 100 dolardan. 100 dolardan kıberamız.
Mana bu modellerimiz mana tozda yong'oqdan ishlangan, sifat vabshe idealni zo'r, materiallarini ham ko'ryapsiz, dona-dona gullar tushirilgan, akkuratni rangi shampan, arexivi oq, jemchuk, har xil ranglarni qilib beramiz, 480 ming so'mni qilib beramiz bular. Toza yong'oq lekin. Kachistvalari gap yo'q, mana ustularimiz 1.5 milliondan sotilgan, cheti gulli, oyoqlari qalin o'nlik qilingan, rossiyskiy MDF. Qirilmaydi, chizilmaydi, 1 million 100 ming so'mdan qilib beramiz bularni. Gap yo'q. Xuddi shunaqa arexivi modellarni so'raganlarga mana ranglardan bor har xil. Har xil ranglari bor. Qilib beraveramiz. Mana, ya'ni har doim trendda yurgan joziba Xuram modelimiz. 650 ming, 750 ming so'm sotilgan, 600 ming so'mdan qilib beramiz bu modellarni. Yo'q, gap yo'q. Materiallari har xillari bor. Eng arzon model so'raganlarga mana 300 ming so'm. 350 ming skidka qo'yadik o'zi. 300 ming so'mdan qilib beramiz. 300 ming so'mdan bo'lyapti donasi. 300 ming so'mdan. Gap yo'q. Mana stolni komplekt eng arzon komplekt so'raganlarga 4 million 800 ming so'm. 4 million 800 ga 12 talik stol. Oddiy xontaxta variantli bo'ladi. 4 million 800 ming so'm qilib beramiz bularni. Gap yo'q, gap yo'q. 4 million 800 ming so'm. Mana mana bu stullarimiz bor, endi qimmatroq, lekin sifati vabshe idealni. Shohona variant, orqalari pardali, yavdalari mana katta-katta ishlangan, oyog'i gullari katta, o'ymalari ham vabshe zo'r ishlangan, ham oyog'i baquvvat qilingan. Kachistvalariga endi xudo xolasa obunachilar o'z kelib ko'rib o'zi guvohi bo'ladi. 120 dollar sotamiz. Har hali ham obunachilar uchun 90 dollardan qilib beramiz. 40 dollardan skidkalari bor bularning. Yo'q, gap yo'q. Stollari ham mana yong'oqdan ishlangan bu stoli. Yong'oqdan. MDF emas bu. Yong'oqa chiqsa. Yong'oq, toza yong'oq. Ustlari ham oynali, neobichniy zo'r stilda ishlangan bular. Gap yo'q. Mana eng arzon tumbali stol so'raydi-yu misol. Eng arzon varianti 1 million 200 ming so'mga oyog'i tumbali. Xontaxta emas. Oyog'i tumbali bo'ladi, usti o'yma MDF naqsh qilingan. 1 million 200 ming so'mda bular. Gap yo'q. Mana endi stol ustlarimiz mana shular, yana ham Viber'ni yana ham ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum. Hola, yaxshimisiz? Qanday ekan narxlar? Kanalizdan keluvdik. Ha, meni ko'rib keldingiz. Ey, gap yo'q. Rostmikan narxlar? O'shanda, ha? Xo'p, barakasini bersin. Xo'p, mana keling, bu yerda penallardan bir tanishtirib o'taylik. Bu gorkamiz Pakistan model 800 dollar qilingan. Aha. Penal kamot mana. Har doimgidek mana har doimgidan ham chiroyliroq, sifatliroq ishlangan. Har doim ko'rsatganimizdan ham 6.5 million so'm skidkada qilib beramiz. O'zi 8-9 million so'm sotilgan bozorda. 6.5 million. Dostavka shahar ichida bespilotni olib borib o'rnatkizib beramiz bularni. 6.5 million. Mana bu modellarimiz mana kamot 2 metrlik qilingan 7.5 million so'm. 7.5 million. 7.5 million qilib beramiz bularni. Ranglari bor. Mana men jigar rangi ham bor. I shampan rangi mana o'zini ko'rib turibdi. Mana bu modelimiz mana. Buni ham 6.5 million so'm qilib beramiz. Aksiyada ketyapti hozir. Aksiya, hammasini aksiya narxini aytib ketayapman. Oldingi narxlar qancha? Oldi 9 million so'm sotilgan bu model. 9 million. Yo'q, gap yo'q. 7 million so'm skidkada bu modelimiz. Gap yo'q. Mana bu modelimiz mana o'zi 1.5 ming dollar sotilgan. Buni toza 1000 dollarga dostavka ustanovka qilib beramiz. Kamotlar 220, usti aboyli. Eshiklari mana ko'ryapsiz, seli oynali qilingan, 4tadan 3ta polkasi bor, ya'ni 4ta taxlanadigan joyi bor. Mexanizmlar davchiq qilingan mana. İçlarini, nimalarini, eshiklari, mexanizmlaridan o'z ko'rsangiz bo'ladi. Ramkalar juda chiroyli, neobichniy stilda ishlangan. Polni oyna ekan hamma. Polni oyna qilingan. Qancha oynani chetlari ham farset qilingan. Juda chiroyli. Do'stlar, gap yo'q. Mana bu Pat Xitoy modelimiz bor. Oyoqlari lapali, baquvvat, zo'r kerak menga deganlarga. Ham o'zi chiroyli, ham kachisi zo'r, ham narxi zo'r buni. Qancha bo'ldi? Bu o'zi 9 million so'm sotilgan. 7 million so'm skidkada qilib beramiz buni. Gap yo'q. Mana oynalariga ham e'tibor bersangiz, mana oynalari ham qalin ishlangan. Qalin. 0.5. Ya oyna oldi farset qilinadi, mana charxlanadi. Kesilmaydi. Oldi qo'lingiz kesmaydi. I akkuratni. Klientlar xohlaganlarga pastiga ham polka qilib beramiz. Endi o'zi obichniysida bo'lmaydi. Agar xohlaganlar uchun qo'yib beramiz bu modellarni. Oynalar oldilari ham gulli. Xitoy model oynalari ham. Gap yo'q, gap yo'q. Mana bu yerda mana xuddi shuni boshqacha, ya'ni yangi rangi chiqqan shampan rangi mana. O'zi bu ham 9.5 million so'm, 10 million so'm hali ham shu kecha kuni sotamiz. Endi obunachilar uchun narxini yana ham skidkaga tushirishga harakat qilamiz qo'ldan kelguncha. Bunisini 6.5 million qilib beramiz. 6.5 million. 6.5 million. Gap yo'q, do'stlar, mana 1.5 million, fakt 2 milliongacha skidka bo'lyapti ekan. Uspet qilamiz. Qachongacha aksiya? Aksiyamiz xudo xolosa bugun 13 bo'lsa, oyda oxirigacha. Birinchi oxirigacha aksiya qilib beramiz bularni. Gap yo'q. Xo'p, bu yoqda yumshoq mebellar. Mana shohli miyax kiyin, shohona zo'r varianti kerak deganlar uchun 4tali variant. Mana 4tali kreslosi bo'ladi, bitta katta divan, bitta mini divan bo'ladi. Nechi pul? O'zi 750 dollar, 800 dollargacha sotamiz.
Buna oxirgi narx 700 dollar 4 taligi bo'ladi. 4 taligi 700 dollar ana, uzun. 4 taligi 700 dollar. Agar yo menga 3 talik kerak degan variantlarga 650 dollar 3 talik variant. Mana xohlaganini tanlab olaverasiz. Nima qilyapti u? Hey. Ha, o'yin o'ynayapti. Bu mana bu eng zo'r hozirgi kunda misol kuniga 3 talab 4 talab sotayotgan modelimiz bu. Eng akkuratni, eng sifati zo'r. Nima uchun? Bu quyma smala deyiladi. Mana bu qoshlari polni quyma qilinadi. Mana bu oyoqlariga, mana bu yonlariga, mana polni quyiladigan manalarga polni temir karkas bilan. Karkasning ichiga armatura tashlanadi buning ichiga. Baqovat, azizlar. Eng sifati zo'r. Ish kurkalariga, laklariga e'tibor bersangiz, vobshe akkuratni ishlangan bular. Tushunarli, mana. Narxi qancha bo'ladi? Xonadonga qulay variant uchun mana bular olinadi. Bemalol yuvib tozalasa bo'ladi. Ertangini 3 yil 4 yil ishlatdim, chiqoli yomon bo'lib ketdi deganlar uchun chiqolni bemalol qo'lda almashtirsa bo'ladi. Qulayligi zo'r bularni. O'zi 1.5 ming dollar, 1200 dollar skidkada bular. Hozir ham 1.5 ming dollargacha sotamiz buni. Masalan, ko'chadan miyaki qidirib kelganlar uchun. Yo obunachiman, mana shu videodan yo Kamoldan uzdan keldim deganlar uchun 1200 dollar skidkada. Hali ham shu narxda. Gap yo'q. Ana do'stlar, bizni obunachimiz bo'lsangiz, like bosib, podpiska bo'lib kelsangiz, siz xudo xolasa bundan ham chiroyli narxlarga narxlarda olsangiz bo'ladi. Lekin shunday ko'chadan kelsangiz, bu narxda siz ololmaysiz. Yo'q, 1.5 ming dollardan kam sotilmaydi bu modellar. Shunday. Mana bu modelimiz ham 4 talik, xuddi o'shanga quyma smalaga o'xshab ishlangan, lekin yo'q, MDF ustiga quyma qilingan bo'ladi mana bu smalalari. 4 taligi shunga o'xshagan arzonroq variant kerak deganlar uchun bularimiz 850 dollargacha sotilgan, 750 dollarga qilib beramiz buni. Aynan bu narsa. Hiçbir gap yok. Dostlar, 750 görünüşüden 2000 dolarlık mebellerde yapıldı. Xitoy işlengen, leken Xitoy'dan göre hazır günü özümüz işlep çıkarışlarım. Ruajdan yaptı, sıfatlıca vahşi gap yok, ideal. Bana Purjina içleri yap, Purjina paralon. Purjinaların Pampers Purjina koyuladı, her bir tezgi stakan çıktıydı. 19 bilinç paralon işletiladı bu lage. Bunlar sıfat zor diye. Sıfatı 5 yıl garanti. Aynen. Her kan ne o gelmeye bilgi. Garantilerden kıdırlı. Eğer yok, menge Xitoy mebel gereği degenle uçun bana. Ana, svet. Ko'rishidan misol mana o'zingiz ham baho bering. Xitoy deb o'ylaysiz, lekin O'zbekiston ishlab chiqarilgan bu ham. Ko'rinish vobshe bogat ishlangan ekan lekin. Xitoy deb o'ylaydi, lekin O'zbekiston. O'zingiz kommentarda izoh bering, haqiqatan realni bomba qilib ishlab. Mana bular tillaga o'xshaydi, uni qarang. Qancha bo'ldi? Yig'ki. Ne sovuq emas-da? Ne obishni ekan-da? Gap. 1800 dollar sotilgan. 1400 dollar qilib beramiz biz skidkada. 12 ta viloyatga ham dostavkamiz bor. Ana do'stlar. Gap yo'q. Bu yostiqchalari ham bor ekan. Yostiqchalari vobshe zo'r. Yostiqlari ham ko'p. Ham model juda akkuratni ishlangan. Gap yo'q, gap yo'q do'stlar. Oladigan joyini mana sizlarga ko'rsatayapman. Realni bomba mebellar. Xo'p, do'stlar, spalniylar Viber juda ham ko'p. Mana ko'rishimiz mumkin. Buni oldingi videolarimizda aytib o'tganmiz. Qanaqa sizga spalni komplekt kerak bo'lsa, shu yerda bor eng zo'rlari. Toshkentda ishlab chiqarilgan. Sifati ham zo'r. Xo'p, har doimgidek bu yoqda mana yangilik modelimiz bor mana aka, yangi kelgan qoshli miyaxkimiz kelgan. Bular o'zi miyaxkini o'zi 1.5 ming dollargacha sotilgan bu miyaxkimiz. Hali bozorda yo'q, yangilik endi chiqardik buni. Sizlar o'zimiz zavodda, o'zimiz sexda ishlab chiqaryapmiz, xudo xolasa. Ishini ko'ryapsiz, baho berasiz. Ko'pchilik hozir biz buni divan kreslo variantlarini ko'rsatyapmiz, 3 tali, 4 tali variantini. Ko'pchilik ugolnik variant, ya'ni ugol variantlarini so'raydi. O'zi 1.5 mingga sotilgan modelimizni mana stoli bilan, smala stoli bilan 900 dollar chegirmada. 900 dollar. 900 dollarga qilib beramiz mana ranglari. Aynan. Ya xohlagan rangini, maloshni deydimi, materialini tanlab beradi, qilib beraveramiz akajon. Do'stlar, ranglar vobshe bomba. Mana yarki-yarki ranglari chiroyli ishlangan bularni. Ugol variant. Razmeri 3.5 ga 2.5. Uchastkalarga vobshe zo'r tushadigan variant. Katta-katta xonalarga. Bu yoqda keyin turetskimi bular? Bular turetski stullarimiz aka. Turetski stullar har doimgidek 100 dollar. Mana bular boy aytib o'tganimizda 3.5 million, 4 million sotilgan, 3 million, 100 ming, 3 million, 100 ming so'm skidkada bular. Ammo bularchi? Bular hali ham o'sha narx aka. Bular ranglari hali ham 15 xil rangi bor, tugadi bular 300 dollardan. 300 dollardan kompleks. 300 dollardan skidkada bular. Ana do'stlar. Oho, angarga keldik-ku biz. Kamol aka kelavering, bu yoqda yana bitta ikkinchi do'konimiz bor. Bu yoq do'konimiz ham juda keng, chiroyli ishlangan aka. Yo, bismillah. Bu yoq do'konimiz obunachilarga ham tanish bo'lib qoldi o'zi pastda. Ikkinchi do'konim juda katta assortimentga boy bu yoq ham aka. Xudo xolasa. Gap yo'q, do'stlar, Viberni qarang. Mana bu yoqda ham o'sha mana miyaxkilarimiz, har xil sifatli narsalar. Mana bu yoqda ham mana penal komodlar,
har bir narsa mana bu ham penal komandamiz ham skidkaga tushgan o'zi 8 million so'mgacha sotdik buni. Buni 6.5 million so'm chegirmada qilib beramiz buni ham. Yangi 10 ta pachkada bor hozir buni skidkada. Birinchigacha shu 10 tani tugatsak, xudo xolosa yana ham narxini keyingi o'rtalik partiyaga yana ham narxini tushiramiz buni. 6.5 million so'm kelgan hozir bularimiz. Mana stol stullarni bittadan ko'rsatib o'tsangiz ham bo'ladi. Bu stol stul Viber juda ham ko'p ekan aka. Stol stul aka Kamoldagi juda ham ko'p assortiment. Bu yerga sig'magan variantlarimiz ham bor. 650 ming so'mdan 450 ming so'mdan yong'oq, hammasi yong'oq. Mana bu stullar Xitoy. Desam ishonasizmi? Xitoy desam. Sifatiga e'tibor bering. Qayerda bitta shukurkasiga, laklariga bitta e'tibor bering aka. Ashizonasi o'zimiz Verona sexda chiqyapti shular ham. Ye, gap yo'q. Lekin sexlarimizga borgandim, realni sifat zo'r aka. Mana sifatni bomba qilyapti. Qo'yganmiz, sizga boya videoni boshida bitta stul ko'rsatdim, 300 ming so'm eng arzoni. Mana komplektda qanaqa chiroyli turadi aka. 4 million 8 ming so'm dedim komplekt bilan mana. O'sha komplektimiz mana. Oyoqlari, xontaxta stoli, ham stol ham xontaxta bo'ladi. 4 million 8 ming so'm skidkada. 4 million 800 ga do'stlar. Mana o'shandan sal yaxshirog'i, ya'ni baqotiroq, kattaroq kerak deganlik 5 million 200 ming so'm. Aynan do'stlar. Rangi maloshnisi ham bor. Gap yo'q. Mana bu komplektimiz 10 million so'm chiqqan, 9 million so'm skidkada qilib beramiz. Yong'oq oyoqlari 3D fasonda ishlangan. Mana oyoqlari ham 3D, materiallar paralon ko'ryapsiz. Qalinligi ham qalin 9 mm paralon qo'yildi. Paralondan 3 qavat qo'yiladi. İç sifatiga o'zi klientlar baho beradilar, orqalari pardali. Gap yo'q do'stlar. Mana mana bular shohxona variantimiz endi bular. Viber ko'p do'stlar, xohlasangiz kistasi baquvvat akalarimizga mana qimmatidan bir bular qancha edi? 150 dollar. Aka 150 dollar sotilgan 120 dollarga o'zini beraman. Ha, 120 dollar dona. Ya'ni 120 dollarga degan o'zi ketadi. Agar endi materialni o'zgartirib, rangni o'zgartiraman desa 150 dollar bo'ladi. Ha, zakaz. Sababi zakazga ham bu bir oy oldin tayyor bo'lgan modelimiz ham kurs hisobiga ham endi zakazga ishchilarning hisobiga qimmatroq tayyor bo'ladi. Tushunarli. Zakazning qimmatroq. Eminni o'zini so'raganlarga 120 dollar. Arzonroq payt tayyor bo'lgan, hozir qimmat bo'ldi deyapsiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Gap yo'q. Keyingisi miyax kelgan. Miyax kimyobilga bu yoqdan o'tamiz aka. Yo'q, mana u. Ha, bunisimi? Bunisi aka 150 dollar bu ham sotilgan, buni 100 dollar chegirmada. 100 dollar. Siz uchun, obunachilaringiz uchun 100 dollardan chegirmada. Gap yo'q. Stoli 3 metrga 3.5 metr katta kichkina bo'ladi mana. Stoli katta bo'ladi. Ochiq, bu ochilgan holati. Buni o'rta ochsangiz, o'rtasi ochiladi. Yana 3 metr bo'ladi. 3 ga 3.5 bo'ladi. Stolini 2.5 million so'm qilib beraman. Tam oldin aka, mana bu yerda yana orqa do'konimizdagi yana bitta skidkidagi penal komotimiz kelgan. Bu ham yangi Viberda tayyor bo'ldi. Xudo xolosa mana boshlamasiga o'zi 11 million so'm Azamat aka narx qo'yamiz degan nimalarda boya Kamoldni kanaliga ham qo'ying. Xudo xolosa Xurshidobzorga ham endi qo'yamiz kanaliga. Bularni 5.5 million so'm skidkada qilib beramiz buni. Yo'g'a. Mana shu bitta qolgan, mana shu bitta birinchi Viberimiz yig'dik. 5.5 million so'm boshlanishiga narxini qo'ydik buni xolos. Yo'q, gap yo'q. Вообще ishlariga bir e'tibor bering. Kostyumlarga, oyoqlariga. 5.5 millionga. 5.5 millionga hozir xudo xolosa mana bu modelimiz tayyor bo'ldi. 5.5 million so'm qilib beramiz bu modelimiz. Gap yo'q. Kengilarichi? Вообще размеры 3.50. 3.50 ha? 3.5 metrlik. Mana bu penalti gorkan deyiladi, ya'ni gorkamizni 4.5 million qilib beramiz buni. 4.5 million. O'zi 8 milliondan ham 7 milliondan ham kam sotilmagan bu. Bu endi oxiri qolganiga oxiriga qolgani uchun 4.5 million. Agar menga kerak, arzonroq varianti kerak, yaxshi varianti kerak deganlar uchun bu. Aynan do'stlar. 4.5 million, ya'ni tekin olayotgan variant bu. Mana bu modelimiz ham, mana bu modelimiz ham xuddi shunday 5.5 million so'm. 5.5 million so'm. Ha, mana eng zo'r variant patiqtoy oyoqlarga, avvalni ishlangan gullarga, mana gajaklarga e'tibor bersangiz, вообще idealni narsa, ikkita dona qolgan. 1 million 800 ming so'mning ikkalasini beraveramiz. Buni вообще gajaklari ko'p ekan, siz aytasiz. Shu idealni variant aka bu. Gap yo'q do'stlar mana. Ishiga ham, kachistvasiga ham, ikki chekkaga qo'yib, o'rtaga tildir qo'ysam 3 million 600 ming so'm bo'ladi, 3.5 million so'm qilib beraman ikkitasini. Aynan do'stlar. Ikkitasini 3.5 million, o'zi donasi 3.5 million sotilgan buni. Bomba. Ikkitasi 3.5 million so'm, ya'ni bittasini pulga bittasini qo'shib olyapti. Gap yo'q. Mana bu modelimiz mana. 4 million so'm qilib beraman komplektini. Faqat mana shuni o'zi qolgan. 4 million so'mga olib ortirib beraman shaharchiga. Gap yo'q. Dostavkalar. Xo'p, bu yog'i Kamoldan aka nima deb o'ylaysiz? Nechi puldan deb o'ylaysiz o'zingiz endi mana shuni? Mebel obzorga yursiz, boshqa do'konlarda, nimalarda nechi pul deb o'ylaysiz mana shu krovatlarni aka? Endi nechi pul qilib bersak bo'ladi, obunachilaringiz xursand bo'ladi? Shu 1 millionlardan menimcha normal bo'lsa kerak. O'zi 1.5 million so'm sotilyapti hozir ham. Gapingiz gap aka, yerda qolmaydi. Shuncha obunachilaringizni o'zingizni hurmatingiz bor, 1 million so'mdan skidkada. 1 milliondan ketdi, rostmi? 1 million so'mdan ketdi mana aka. Men tavakkal aytdim lekin. 1 million so'mdan qilib beraman. O'zi 1.5 milliondan kam sotmadik, 50 ta edi. Mana shu 1 2 3 4 5 ta qoldi.
Gap yok dostlar. 50'den 5'te kaldı 1 milyon sonuna kıveremez. İşlenişi hem zor eken ben tavakkal ayıt oldum. Gap izdir. Yerde kalmasın diye bana bizden gapti biri vardı. Bana bir alayım sandıklı. İşler yem yaman ama sıfatlar yem zor. İçine yazgı kışı kimler taklap koyuyordu. Uzun ya paralon sıfatı zor lakin. 5'te kaldı. Hamas şuna kalmın. Bunlarım açıladı mı? Hamas'ın içi açıladı ki. O gap yok dostlar bana içlerini. Rengini tanılıp alıyordu. Şaharçıya dastafka fakat abonacılar hafı bulmaydı, özler hop getirdi. Şimdi eğer dastafka kıberin dese, joyga qarab 70-80, 100-150 milyon dastafka kıberemiz. Lekin bunaqa narxda hali bulmagan. 1 milyon so'mdan kıberaman. Dostlar, xullas, bizning nomimizdan kelganlarga 1 milyondan mana spalniylar, bittalik spalniylar ketdi. Bittalik spalniylarimiz 1 milyondan. Xo'p, bu yog'i 20 mana, Chester model, ya'ni model nomi Chester deyiladi. Chester model o'z bozorda ham ko'rsa biladi. 5.5 milyon en arzon sotilyapti hozirgi chekinimizda. 5.5. Bunu 5 milyon 200 milyon dan ranglarni ko'rsatib o'ting, buni bonusi bor. Chester modelimiz olganlar uchun. 5.5 5 milyondan ketdi. 5 milyon 200 dan. 5.5 milyon so'm sotilgan 5 milyon 200 ming so'mga. Xudo xolasa mana modellarning rangini ko'rsatib o'ting, mana bu rangi bor, bu rangi bor, mana bu rangi bor, mana maloshni desa, maloshni so'raganlarga 5 milyon 200 ming so'mga oladi. Mana bu yerda Padobov nimamiz bor, oyoq kiyim qo'ygichimiz, o'shani bonusiga qo'shib beramiz. Qani nima qo'shib beramiz? Mana mana bu yerda. Dostlar bonusu ham bor ekan. Mana Padobovimiz bor, ranglar har xili bor buni ham mana. Padobovni bonusiga qo'shib beramiz buni. 5 milyon 200 ming so'mga. Mana ranglari. Kim olsa shuni bitta qo'shib berasiz. Bittasini qo'shib beraman mana aka. Har xil ranglari bor. Mana sizlarni kutmoqda. Bemalol kel. Agar menga yo'q, Padobov kerak emas. Narxini kelishtiring deydigan klientlarga 4 million 800 ming so'm o'zini narxi agar. O'zini olaman desa. O'zini olaman deganlarga 4 million 800 ming so'm Padov olganlarga Padov o'zi 1 million so'm sotiladi. Prosta tak 5 million 200 ming so'm bonusiga qo'shib beraman uni. Tushunarli, mana gap yo'q. Bomba narxlarda. Agar bundan ham chiroyli variantimiz, ya'ni mana yastiqli modelimiz kelgan, 7.5 million so'm sotilgan. Buni 6.5 million so'm qilib beraman, Padov bunga ham qo'shib beraman. Gap yo'q. Bunga ham Padobov qo'shib beraman. Boshqa shikarni Truitsk qilib ishlanibdi degan. Turkiya modeli o'zi modeli ham. Mana ranglari. Yostiq. Mana bu modelimiz ham bor, 6 million so'm. 6 million so'm. 6 million qilib beramiz. Mana bu yerda boshqa rangi ham bor buni. 2 xil rang kelgan, mana 3 xil ekan. 3 xil rangi bor. Do'stlar, arzon. Zamonaviy ranglar ekanda, ha? Rangi juda chiroyli ishlangan. Mana ularning rangini ko'rsangiz, seri aralash qilingan. Maloshini desangiz ham bo'ladi, seri desangiz ham bo'ladi. Hozirgi kunda aboylarga moslab ishlanyapti. Abuylarga gilamlar ham shuna qilib moda bo'lyapti. Mana bu yerda xonachamizda ham yana modelimiz bor. Arzonroq so'raganlarga. Ko'xinning ugaloklarimiz aka mana. Svet bormi bu yerda? Yo'q, bu yerda svetimiz yo'q. Bu yoq orqa skvat do'konimiz. Mana bular 3.5 million so'm bozorda stoli bilan sotiladi. Paralon purjinali mana. Purjina ham paralonli variantimiz. Sifati zo'r, stoli bilan 2.5 million so'm. Stoli bilan 2.5 million. Bundan oldingi variantimiz mana. 1.5 million so'mlik variantimiz ham bor edi. Mana hali ham bor, 1.5 millionga stol bilan qilib beramiz. Ya'ni ko'chada ham hali yana ko'rsatib o'taman. Bitta obrazimiz bor. 1.5 million so'm stolsiz bu. Mana bu modellarimiz mana har xil ranglar kelgan. 2.5 millionga stol bilan. Ular 2.5 million. 2.5 millionga stol bilan qilib beramiz. Xo'p, do'stlar, mana bu yerda mana o'sha trenddagi mexkilarimiz 2.5 million so'mdan sotilgan. Hali ham o'sha sizni Aminni Kamoldin uz kanaldan kelgan obunachilar uchun 1.5 million so'm skidkada miyaxkilarimiz. 1.5 million so'mdan mana 1.5 million so'mdan sandiqli yana qo'shimchasiga. Mana ichlari ham juda keng ishlangan. O'zi kichkina ko'rinadi, lekin ichi juda kengda buni. Sandiqli mana variantimiz. Kuxnalarga qo'sa bo'lar ekanda. Hammasini kuxna modellarga, domlarga juda chiroyli ham sifati ham zo'r. Materiallari Truitsk moyishchi material bo'ladi. Mana bo'lsa. Bemalol yuvib tozalab olsa ham bo'ladi. 1.5 million so'mdan skidkada qilib beraman bular. Gapmi? Mana, xohlasa avval varianti bor, xohlasa to'rburchak varianti bor, xohlasa anaq tugmachali variantlarimiz bor. Bir ko'p ekan do'stlar. Bir ko'p aka, 1.5 million oq tanlab olaveradi ichidan. Gap. Do'stlar, yana bir bor manzilni aytib o'tamiz. Abu Saxiy, mana ko'rishimiz mumkin Abu Saxiy bozorini hamma bilishadi. Prima masjid yonida arka bor, arkani ro'parasida joylashgan Verona mebellar deb kelaveramiz, pastda nomerlarni qoldiramiz, mana hech adashmasdan kelishingiz mumkin. Xo'p do'stlar, mana tekin mebel yutib olibdi ekan akamiz. Shartdan avval mana hazratiga tushuntirib o'tadi, mana qanday yutish kerakligini. Hurmatli obunachilar, hurmatli qadrli insonlar, mana bu ikkita pulimizni Safiya profilidan yutib oldilar. Safiya profilidan yutib oldilar. Xo'sh, buni Samarqanddan. Samarqanddan. Qayerdansiz?
Samarqand shahardan kelganlar. Samarqand shahardan kelganlar. Mana yutib oldilar. Qandoq bo'ldi akan buni? Zo'r. Ayollaringiz, ayolingiz yutib oldilar? Rahmat. Yutib oldilar. O'sha profilga like bosib bizani obunachimiz bu Instagram kanalimiz. Instagram kanalimizda, Instagram. Instagramda qanaqa edi? Veronna Lux Mebel. Veronna Lux Mebel deb yozsangiz chiqadi. Mana Tekin mebellar aksiyada o'yin ishtirokchilarga berilyapti. Berildi. Bu mebelni ko'radigan bo'lsangiz, ikkita bo'lgan bilan donasi necha minlik? 500 minlik bormi? 500 ming so'mdan 1 millionlik tushdi. Mana Tekinga shunday yutib olishyapti. Azodbek, yana bir bu shartlarni tushuntirib o'tingda obunachilar uchun. Mana YouTube ga qo'yamiz, xolosa, yana Instagram. Buni shartlari o'sha bizga qo'ygan profilli videoni ko'proq do'stlaringizga jo'natish, hamda o'sha bizga qo'ygan postlarga like bosish, videolarga like bosish, keyin o'sha o'yinga reaksiya bildirish, o'sha qo'yilgan videoga reaksiya bildirish. Tushunarli. O'zini kommentariyasini, o'zini kommentariyasini, o'zini fikr izohini qoldirish. Va yana do'stlar, YouTube'da ham kanallar bor. Veronna Lux Mebel deb yozsangiz, YouTube'da ham chiqadi. O'tib obuna bo'lib qo'ying. Obязательно o'sha men aytmoqchi bo'lgan YouTube'dagi nimalar ham bemalol bizning kanalimizga kirib, obuna bo'lib o'ynashlari mumkin. Gap yo'q. Aka, siz nima deysiz, haqqon ekan bu o'yin? Ha, haqqon ekan, rahmat. Ishondingizmi? Biz tanishamasmiz, ya qarindoshamasmiz, to'g'rimi? Gap. Hozir bo'lib yaxshi kunlarga ishlatasiz. Yaxshi kunlarga ishlatasiz. Gap yo'q aka, azamat aka, mana bunaqasini hali hech kim qilmagan, ochiqni aytadigan bo'lsam. Xudo xolasi, mana hammasi o'sha Kamoliddin o'zining obunachilar hamda xalqimizga yaxshilik bo'lish uchun, shu rozi bo'lishlari uchun qilinyapti hammasi. Addushi, addushi yurakdan. Aka, endi sizlarni oldin qancha bo'lib qo'ydi chiqargan bu reklama. Haligacha odamlar kelishyapti. Hali ham boyagi halol nasiya orqali olish bormi? Bor, bor. Halol nasiya orqali olish bor. Plastik kartochkada aylanma pul bo'lishi kerak. O'sha orqali beramiz. Oyma-oy 4 million, 5 milliondan oshiq pul tushgan bo'lsa, limit ajratadi. O'sha mebelga yarasha limit ajratadi. O'sha orqali beramiz. Juda ham yaxshi. Do'stlar, mana hali ham bor. 1 so'm pulsiz. Plastigingizda 5-6 oy pul aylangan bo'lishi kerak. Kamida 6 oy muddatda 22 yoshdan 60 yoshgacha bo'lgan mijozlarga beraman. Ya'ni balog'atga to'lgan bo'lishi kerak. Balog'atga to'lgan bo'lishi kerak. Pulni to'lashga qurb yetadigan bo'lishi kerak. Ha, mehnat qilayotgan bo'lishi kerak. Mehnatga layoqatli bo'lishi kerak. Do'stlar, mana Viverni ko'rsatib o'tdik. Muhriddin akamiz bilan ham polni, yana ko'rsatmagan mebellarimiz juda ham ko'p. Hali ko'p aka, yana kelgusi videolarimizda yana ko'rsatib o'tamiz. Narxlarini xudo xolasi yana ham tushiramiz aksiyalarga qarab. Rossiyada, boshqa shaharlarda, viloyat, respublikada yurgan nima musofir insonlar uchun skidkalar e'lon qilamiz. YouTube kanalimizda nima deydi, anu Instagram kanalimizda rosa ko'p nima qilyapmiz, anu skidka qilyapmiz, lekin YouTube'dagi nimalar bilmayapti. Ularni ham taklif qilamiz, Instagram kanalimizga obuna bo'lib, bizaga o'sha nima qilsa skidkalardan ko'rib tursalar, qilib beramiz. Juda ham yaxshi. Endi ko'p musofirdagilar faqat YouTube ko'rishadi, YouTube ham qo'yib borish kerak. O'shani ham yuborib qo'ysangiz, Instagramga ko'p berilib, YouTube sal nima bo'lib qoldi? Xudo xolasi bu yoqqa ham YouTube polni reklama qilib boramiz. Gap yo'q, gap yo'q. Do'stlar, bemol kelaveramiz, sog' salomatlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Nima deymiz? Tekinga mebel beravering, mana trendga biz chiqaraveramiz, aka. Bo'ldi, bo'ldi. Tekinga beramiz, xudo xolasi. Tekin mebellar mana. Gap yo'q. Ha.